Meni kechiring, shohim, bir qoshiq qonimdan kechiring, shohim. Meni kechiring, rahm qiling, shohim, men badbaxt yolg'onchini kechiring, shohim. Bu yalangoyoqqa Jem avtosalonidan 10 ta shartnoma olib kel desangiz, bitta ham olib kelmabdi. Otga bog'lab sudranglar! Shohim, kechiring meni, shohim, rahm qiling, shohim, shohim, shohim. Ha, jinni. Men haqiqiy otga dedim, bor boshqa otga boyla. Shohim, shohim, shohim. Shohim, bu yalang'oyoq o'rtoqlar choyxona qilganda kelmas ekan. Nima? Saltanatimizda shunaqa bezbetlar ham bormi? 20 darra urilsin. Shohim, megabaytim yo'q edi. Bo'pti, bo'pti, megabayt olib beringlar. Lekin 20 darra urilsin. Bu yalang'oyoq nima qilibdi? Bu sizni qayningiz-ku. Lapatga kerak edi, shuni so'rab chiquvdim. Kuyov. Jalla! Labatga berib yubor. Yuring, opa. Shohim, huzuringizga. Ey, bo'ldi, charchadim. Hech kimni qabul qilmayman. Hamma xonamdan chiqsin. Faqat kanizaklarim qolsin, dam olaman. Tayyormisizlar? Boshlaymizmi? Otmaysizmi? Otdimu? Tegmayapti-ku. Ne? Bronjitingiz bormi? Bronjitim bor. Pachinkidaman, pachinkidaman. Men pachinkaga.